Bismillahirrahmanirrahim. Sahabalar siyreti mavzusundan dersimiz devam etti. Bugün 12 May 2024 yıl. O'tgan darsda Usmon ibn Maz'un radhiyallohu anhuning zuhdlari mavzusiga yetgan ekanmiz. Abu Nuaym Hilya kitobida rivoyat qiladilar. Usmon ibn Maz'un radhiyallohu anhu bir kuni masjidga kirib keldilar. Ustlarida namira, ya'ni oq qora terilardan tikilgan kiyim bor edi. U parcha-parcha bo'lib ketgan. Uni terdan yamoqlar bilan yamab olganlar. U kishini bu ahvolini ko'rib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ko'ngillari yumshab ketdi. Ashoblar ham Rasulullohning ko'ngillari yumshab ketgandan yumshab ketdilar. Ya'ni achinib ketdilar deganida. Shunda Rasululloh aytdilarki, "Hali sizlar birlaringga erta tongda bir kiyimda, kechqurun bir kiyimda yuradigan va oldiga bir tovoq qo'yilib, boshqa tovoq ko'tariladigan va uylaringni, Ka'bani pardasi tortilgandek parda tortadigan vaqt kelsa, o'shanda holingiz qanday bo'lar ekan?" dedilar. Ya'ni o'tgan darslarda ham aytdik-ku buni. Bu hozirgi holat qiyin ko'ringani bilan lekin yaxshi edi. Hali shunday davrlar kelsa, o'shanda qanday bo'lar ekansizlar, deyaptilar-da. Hozir qiyinchilik bilan sinalinyapti sahobalar. Endi kelajakda ofiyat bilan sinalinish bor edi-da. Odam doimo shu ikki narsa bilan sinaladi. Ko'pchilik qiyinchilik bilan sinovga chidaydi, keyin chunki qiyinchilikda inson Allohga bog'lanadi, sinaladi. Ammo ofiyatdagi sinovga chidamaydi ko'pchilik. Ana shuni Rasululloh ham qilyaptilar. Oldinglarga bir tovoqda ovqat qo'yilib, boshqasi olib ketilsa, yoki ertalab bir ko'ylakda, kechki payt bir ko'ylakda yursanglar, Ka'ba parda tortilgandek uylarga parda tortsanglar, qanaqa bo'ladi o'shanda holinglar? Shunda sahobalar aytishganki, "Ha, bu bo'lsa yaxshi edi ya Rasululloh", deyishgan. Ya'ni ofiyat to'kin sochillikka yetardik hayotda. G'am qilganligi yo'q sahobalar, faqat kandasda aytdik-ku, ibodat qilishga g'am tashishimiz kamayardi, ibodatga chalg'imasdik degan ma'noda aytishgan buni. Rasululloh aytdilarki, "Bu albatta bo'luvchidir. Va sizlar bo'lsa bugun o'sha holatdagilardan yaxshisizlar ekan" deganlar. Buni ham o'tdik. Demak, bu ko'p-ko'p sahobalarga aytilgan gap ekan mana. Inson ofiyat bilan sinalingandan ko'ra, ya'ni to'kin sochillik bilan, qiyinchilik bilan sinalingan yaxshiroq. Keyingisi u kishining vafot qissasi, ya'ni Usmon ibn Maz'unning. Taboroniy ibn Abbos radhiyallohu anhumodan rivoyat qiladilar. Nabi sallallohu alayhi vasallam Usmon ibn Maz'un radhiyallohu anhuni oldiga kirdilar. U kishi o'layotgan holatlarida edi. U kishiga ingishdilar, ya'ni u kishiga yaqinlashyaptilar Rasululloh. Xuddiki bir nimanidir nasihat qilayotgandek bo'lib ingishib gapirganlar. Keyin boshlarini ko'tardilarda sahobalar qarashsa Rasulullohning ko'zlarida yig'i asorati bor. Ya'ni albatta inson yaqinini yo'qotayotganda achinib xafa bo'ladi-ku, o'shanaqangi yig'ida bu. Ko'z yosh faqat shunchaki. So'ngra ikkinchi marta yana ingishdilar Rasululloh. Yana boshlarini ko'tardilar, sahobalar yana u kishida ko'z yoshlarini ko'rdi. So'ngra uchinchi marta yana ingishdilar. Yana boshlarini ko'tardilar, xursingan holda. Ya'ni tub nimadir narsadan xursindilar-da. Shunda odamlar bilishdiki, u o'ldi o'zi. Rasululloh shunga xursindilar. Ya'ni Usmon ibn Maz'un o'ldi. Hamma shunda yig'lab yubordi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam, "Nima bu?" deganlar. "Bu shaytondan" dedilar. "Allohga istig'for aytinglar." Hozir kimdan aytishim mumkin? O'zlari ham yig'ladilar-ku Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Sahobalar yig'layapti, "Rasululloh nima bu?" deyaptilar. "Shaytondan bu, Allohga istig'for aytinglar." Chunki yig'i bilan yig'ni farqi bor. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'z yosh ko'rindi. Hech ovoz eshitilgani yo'q. Sahobalar qarab ko'rdi o'shani ham. Ya'ni endi diqqat qilsa ko'rishdi. Ammo bularda hozir hungrab yig'lavorish sodir bo'lganda. Ana shuni Rasululloh tanbih beryaptilar. "Nima bu hungrab yig'lash? Shaytondan bu, Allohga istig'for etinglar" deganlar. Demak, bir narsa joiz degani, endi uni bilgandek qilib qilaverish joiz degani emas ekan-da mana.
yig'lash joiz degani endi bilgandek qilib yig'ilish kerak degani emas, shaytondan ekan bu. Mana shu farqlarni tushunmagan johillar ko'pincha senga mumkin, boshqaga mumkin emasmi deydi. Qara sen, u qanaqa qilyapti, sen qanaqa qilyapsan. Endi Rasululloh nima bu deganlaridan bilinadiki, bir odam o'lsa, nima qilibdi o'lsa, odam xo'p ozroq xafa bo'ladi, boshqa bo'ladi, lekin hungrab, hungrab o'kirib yig'laydigan nima bo'lyapti? Ana shunaqa desang, odamni hozir seni bag'ritoshga chiqaradi, sen bir qalbing tosh ekan, birov o'lsa ham sen hech narsa sezilmaydimi deydi. Ha o'ldi, to'g'ri, achinamiz, lekin nima qilibdi endi o'lsa? O'lgan odam narigi dunyoga ketdi, sen ham borasan orqasidan. Ana shuning uchun Rasululloh tanbeh beryaptilar, shaytondan ekan bu. So'ngra aytdilarki, sen o'zingdan ket ey Abu Soib dedilar. Ya'ni o'zingdan ket degani joning chiqib ketsin degani. Ket bu dunyodan degani. Abu Soib o'sha Usmon Maz'un kunyasi. Ya'ni ketur, hech xafa bo'ladigan holat emas senga deganlar-da. Chunki sen bu dunyodan hech narsaga o'ralashmay chiqding dunyodan dedilar. Hech orqangga qaramay ketur debdi. Chunki hali futuhotlar zamonlariga yetmadilar. Ana boshqa sahobalar aytgandek, ajrimizni yeb qo'yapmiz deydigan holatga yetmadilar. Ana shuning uchun aytyaptilar, Rasululloh sen ketur, dunyodan hech narsaga o'ralashmagan holda chiqding dedilar. Boshqa rivoyatda keladi, Alloh seni rahm qilsin ey Usmon, dunyodan hech narsaga erishmading, dunyo ham sendan hech narsaga erishmadi degan ekanlar. Demak, siz dunyodan erishganingiz miqdoricha dunyo sizdan bir nimalarga erishadi. Ya'ni dunyo sizdan ham nasibasini oladi, siz undan olganingiz kabi. Qanday qilib dunyo sizdan nasibasini oladi degani? Degan agar desangiz, dunyo sizdan oxiratingizdagi nasibangizni oladi. Ana shu dunyo sizdan olmadi deganlarning ma'nosi. Ya'ni oxiratingdan hech narsani dunyo kamaytirmadi. Keyingisi Salmonul Forisiy radhiyallohu anhuning zuhdlari. Abu Nuaym rivoyat qiladilar Atiya ibn Omirdan. Men Salmonul Forisiy radhiyallohu anhuni ko'rdim. U kishi bir taomni yeyishga majbur qilinardilar. U kishi bo'ldi, bo'ldi. Men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning aytayotganlarini eshitganman. Odamlarda eng qorni to'qi dunyoda, oxiratda eng uzoq och qoladigan bo'ladi deganlar. Ey Salmon, dunyo mo'minning qamog'i va kofirning jannatidir deganlar deb yeyishni istamas ekanlar. Ya'ni o'zimiz o'zbekchilikdek oling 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 do'riladi-ku, mana shunaqa narsa bo'lganda endi o'sha zamonlarda ham. U kishi yetadi desalar ham odamlar qo'ymay, o'sha ovqatga majbur qilishyapti. Yeng, yeng, bundan oling, bundan oling. Ha bunisi boshqacha bitta ko'ring deydi-ku, mana shunaqa qilib majburlashyapti-da. U kishi bo'lsa hasbiy, hasbiy derdi. Ya'ni kifoya, kifoya degan bo'ldi. Nega? Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlar, odamlar bu dunyoda eng ko'p to'q bo'lgani qiyomatda eng uzoq och qoladigan ekan. Ajib. Ovqat harommi deydi sizga kelib. Biz doim aytamiz, bir narsa harom bo'lishi shart emas senga undan odam taqvo qilish lozimligi uchun. Ha? Me'yor kerak ekan. Qancha bu yoqda qoning to'q bo'lsa, u yoqda shuncha och bo'lasan. Shuning uchun Rasululloh nima degan ekanlar? Ey Salmon, dunyoda dunyo mo'minni qamog'i deganlar. Qamoqxonada bukib yotadimi odam? Yo'q. Shu o'lmaydigan bo'lib yib turadi. Ana shuning uchun mo'min shunaqa bukib yotmaydi bu dunyoda. Dunyo mo'minning qamog'i kofirning jannati degan. Ya'ni kofir bukib yashaydi unda. Keyingisi Salmonul Forsiy radhiyallohu anhuning zuhdlari yana. Amirlikdagi zuhdlari endi. Abu Nuaym Hilya kitobida Hasan Basriydan rivoyat qiladilar. Salmon radhiyallohu anhuning oyligi 5000 dirham bo'lgan ekan. U kishi o'zi amir edi, amir holida. Yana musulmonlardan 30 mingga yaqin kishi yoki shundan ko'proq kishiga amir edi. Bitta viloyatni hokimi bo'lganda endi. Va holbuki o'zi shunaqangi bir kiyimda xutba qilardiki, uni ba'zisini to'shak qilib o'tirib olar ekan, ba'zisini kiyar ekan. Ya'ni hozirgi zamon tilida aytganda mana bir to'shan chiqib pastel deydimi o'sha. O'shani kiyim qilib yurganlarda bunday aylantirib aylantirib ba'zi qismini to'shab uxlagan o'shani ustida ba'zi qismini kiyim qilib yurgan. Hokimni yurishi bu. Agar oyligi chiqsa u kishi hammasini tarqatib yuborar ekan. O'zi bo'lsa qo'y mehnati qamishlardan nimalar to'qirkan buyuralar o'shandan yeb ichar ekan. Ya'ni qamishdan yoki xurmani patlaridan nimalar to'qishgan qadimda, hozir ham bor bu arab diyorlarida.
savat o'qiydi masalan yoki to'shak byure o'shanaqa narsa o'qiydi o'shani qo'llaridan mehnat qilib sotib shuni orqasidan yeb icharkanlar hokimlikdagi oyligini bo'lsa hammasini olib chiqib tarqatib yuborar ekan. Endi bu narsa hozir bizda mediada bor faqat. Ya'ni masalan prezident yoki boshqa chiqadida mediada sizga aytadi men uyimda tovuq boqaman deydi o'shani tuxumidan yeb ichaman deydi. Bu mediada faqat. Haqiqatda hayotda qarasangiz o'sha tovuqdan boshqa hammasini yeydi. Keyingisi u kishi bilan Huzayfa roziyallohu anhuning o'rtalarida sodir bo'lgan voqea. Abu Nuaym rivoyat qiladilar Amashdan. Huzayfa roziyallohu anh Salmon roziyallohu anhuga aytgan ekanlar. Ey Abu Abdulloh, sizga bir uy qurib bermaylikmi? Yoki men bir uy qurib bermaymi sizga deganlar. Buni yoqtirmadi Salmon. Shunda u kishi aytdilarki, shoshmang dedi. Ya'ni Huzayfa Salmonga aytyapti. Rad qilishga shoshmang. Men sizga xabar qilay avval qanaqa uy qilishligimni keyin gapiring deyaptilar. Men sizga shunday bir uy qilib beramanki, unga yotsangiz boshingiz bu tomonda, oyog'ingiz bu tomonda turadi uyni. Tursangiz boshingiz tiyib qoladi yoki boshingizga tiyib qoladi uyni shifti. Salomon aytdilar, "Ha, sen ichim bo'ladi" dedilar. Ya'ni hozir Huzayfa uy qilib beraman deganda Salmon yoqtirmayaptilar-ku. Demak Salmon o'ylaganlarki, bir dang'illama uy solib beraman deb aytyapti Huzayfa. Shuning uchun yoqtirmayaptilar. Uylar yo'q holbuki Salmon. Shunda Huzayfa aytyaptilarki, shoshmang, men sizga ana johillarga o'xshab dang'illama uy solib beraman degani yo'q deyaptilar. Ha shu hoziroq bir pana qilib turadigan uy chayla deydik o'zimizda. Yotsangiz boshingiz u uyda, u yoqda, oyog'ingiz bu yoqda turadi. Ya'ni shu bir kishi yotsa bo'ladigan bir uycha qilib beradi yoki ikkita kishi yotsa bo'ladigan. Mana Rasulullohni hujralari qanaqa shunaqa kichkinagina. Va yana tursangiz boshingiz tiyib qoladi shifga deyapti. Pastgina. Salmon shunday aytyaptilar, ichimdagidek bo'ladi deyaptilar. Ya'ni unday bo'lsa mayli deganda, sen ichimdagini topding deganlar. Biz ko'pincha odamlarga uy joy sarflaganga ajr yo'q, uy joyga pul sarflaganga. Va u kerakmas, afsus qilasiz deymiz. O'shanda odamlar senga endi yashamaslik kerak, ko'chada yotaylikmi deydi-ku. Ana shu narsaga javob to'g'rimi? Mana hech kim sizga ko'chada yoting, yashamang demaydi. Lekin hozir ana shunday qarasangiz duppis tushib ketadigan darajada baland uylarda aytamiz biz. Nima kerak o'shalar? Nima kerak? Hamnoqangi bo'lsa uy, kichkinagina bir joy bo'lsa, ana shu kifoyada. 8 ta xona, yana katta bir hovli, nima kerak? Ha, odamni endi shunga yarasha bir bola chaqasi ko'p bo'lsa ham mayli, bir 15 ta bolangiz bo'lsa ekan, arziydi endi, kerak. Lekin quruqqa bir dabdabaga odamlar qilatdi buni. Yana u kishining shunga tegishli qissalari Ibn Sa'dda keladi. Malik ibn Avsdan. Malik ibn Anas. Salmon al-Farisi radhiyallohu anhu soyalanarkanlar. Ya'ni uy yo'qligidan bir devorlarda, biror narsalarda soyasiga borib yotar ekan deganda bu soyalanar ekan degani. Uy yo'q. Shunda bir kishi kishiga aytganlar. Bu o'sha Huzayfa yuqorida keldi-ku. Sizga bir uyqu bermaymi bu degan. Bu soyalarda yotib yuribsiz. Uyda o'sha issig'idan panalanardingiz, sovuq bo'lsa sovuqdan himoyalanardingiz. Salmon kishiga aytdiki, "Ha" dedi. Keyin u kishi ketayotgan joyida Salmon orqasidan qichqirib chaqirdi. Qanaqa qilib qurasiz dedi. U kishi aytdilarki, shunday quramanki, agar tursangiz boshingiz tiyib qoladi. Yotsangiz oyog'ingiz tiyib qoladi. Salmon ha, shunaqa dedilar. Demak, bu yerda boshqacharoq kelyapti, zarari yo'q. Keyingisi Abu Zar G'iforiy radhiyallohu anhuning zuhdi endi. Imom Ahmad Abu Asmodan rivoyat qiladilar. U kishi Abu Zar radhiyallohu anhuning oldiga kirdilar. Abu Zar Robazada edi u paytda. Robaza bilamiz. Abu Zar radhiyallohu anhu o'sha yerga xilvatga, uzlatga chiqib yashaganlar. Usmon radhiyallohu anhu xalifalik zamonlarida Madinadagi bir joyda nomi. Bir o'zlari o'sha yerda yashaganlar, zohid tarki dunyochi bo'lib. Oldilarida bir ayollari bo'lgan, endi bu yerda ayol deb kelibdi, boshqa rivoyatda cho'risi deb kelgan. Ozod qilgan cho'risi bo'lgan to'g'riroq. Shuning uchun bir rivoyatda cho'ri, bir rivoyatda ayol deb kelyapti. Cho'ri ozod qilingandan keyin ayolga aylanadi u. Nikoh qilsa ya'ni. U qop qora ekan cho'ri ham qarang. Mushanna deyapti, ya'ni xunuk, ko'rimsiz,
sochlari patalik va unda hech qanaqa go'zallik asorati yo'q deyapti. Qarang, u kishi mana haligi nimalarda zohid bo'lganidek, uy qilish, kiyinish, yeb ichish, hatto xotinni ham zohid bo'lgan ekanda, xotinni ham shunaqangi bir ko'rimsiz qop qora, hech qanaqangi go'zallik asorati yo'q xotin olib olgan. Valal xoluq deyapti mana. Hatto bir xushbo'ylik asorati ham yo'q. Abu Zar aytar ekanlarki, sizlar qaramaysizlar mana shu xotinga menga nimani buyuryapti bu qoracha deganlar. Menga Iroqqa borishimni buyuryapti bu. Iroqqa borsam odamlar menga dunyosi bilan moyil bo'lsin-da, ha? Mening Halilim menga ahd berib ketganlar. Jahannamning qarshisida bir yo'l bor. Silliq va sirpanchiq. Biz unga yuklarimizda iqtidor bilan, ya'ni ko'tarishga qudrat bilan borsak va yig'ishtirilib borsak, undan najot topishlikka haqliroqmiz unga og'ir bo'lib borganimizdan, dedilar. Ya'ni o'sha qora xotin ham xotin keyin baribir va Abu Zarni hayotiga o'sha qora xotin ham hatto chidamay ketgan. Cho'ri bo'lmasam, lekin shu darajada zohidki Abu Zar qattiq zuhd bilan yashaganlar. O'sha xotin ham aytar ekanda, yolg'iz bir o'zimiz bu yoqlarda yuravermay, o'sha bir Iroqqa boraylik. Iroq shunaqangi bir salqin, unumdor yerlar, Madina va Robaza, bu issiq, qiyin hayot ya'ni. Iroqda har holda baribir to'kin sochinlik ko'p bo'lgan. Xotin shunaqadir ekanda u cho'ri. Ammo Abu Zar bunga rozi bo'lmayapti. Aytyaptilarki, ha, men Iroqqa boray-da, keyin odamlar butun dunyosi bilan menga moyil bo'lsin-da, deyaptilar. Ya'ni bu degani, hamma Abu Zar kelibdi, Abu Zar kelibdi deb hamma sarpo qilib kelsin-da endi keyin menga butun dunyolarini olib, yeb ichishlarda, kiyim kechaklarda olib kelsin-da meni oldimga, deyapti, dunyoga botirib meni. Shuning uchun bormayman, deyaptilarda. Endi shu yerda qarang, qanaqangi bir fahm sohibi bo'lgan sahobalar. Odamlar hozir siz bir chekkada mana shunaqa qilib yashasangiz, qay go'rlarda xor bo'lib yashirinib pisinib yuribsan, deydi. U kishi mana shunday hammani oldiga chiqib sarpo qilib kelinga o'xshab to'y tantanadan qolmay yursa, Alloh aziz qilib qo'ygan bo'lar ekan u kishini. Qanaqa azizlik, zillat bu. Azizlik hozir sen o'sha xor uzor bo'lib yuribsan deb ko'rayotgan narsa azizlik. O'zi bu johillar oxiratni qo'ying, dunyoni to'g'ri tasavvur qilmaydida. Agar dunyo haqida hatto to'g'ri tasavvuri bo'lsa bularni, azizlik o'shanaqangi to'y ma'rakada, tantanada to'n kiyib yurish emas. Azizlik dunyoda ham mana shunaqangi yurish o'zi azizlikligini dunyoviy o'lchov bilan ham tushunsa bo'ladi. Misol sizga. Masalan, katta katta badavlat odamlar, mafiya boshliqlari, hatto masonlar masalan, qanaqa yashaydi? Ular dunyo qo'ldan oqib o'tadi. Lekin ularni o'zini hayot tarziga qarasangiz, ana shunaqa odam bo'lib yashaydi. Oddiy odam bo'lib yashaydi hayotda qarasangiz. Ba'zilar bordir botib qolganlar, lekin de qarasang o'zi haqiqatdan dunyosini ham nima qilish kerakligini, dunyosida ham bir katta g'oyasi bo'lgan odam demoqchiman. Oxiratni qo'ying. Hayotida oddiy yashaydi. Ko'rsang, o'sha odam shumi deb o'ylaysan. Ammo o'zi oxiratini ham tanimagan, dunyoda bir katta g'oyasi ham yo'q bo'lgan odamgina dunyoda ana shu to'y ma'rakada to'n kiydirilgani bilan mahliyo bo'lib qoladi. Bu odamda na oxiratda katta bir g'oya bor degani, na bir dunyosida katta bir g'oya bor mana. Mablag'i ilmi, ilmini yetib borgan joyi shu davron to'rida to'n kiyib o'tirish. Katta g'oya sohiblari hech qachon bunaqa narsaga aldanmaydi. Ana shuning uchun ham hozir aytyaptilar, ha, men Iroqqa boray-da, keyin hamma menga dunyosi bilan oqib ketsinmi, deyapti. Abu Zar, Abu Zar qalbi. Endi nima uchun mana Abu Zar yuqorida o'sha qora xotindan boshqaga uylanmagan? Qarang, qora xotin endi shu narsaga hozir Abu Zarga dunyoni targ'ib qilyapti. Dunyo deganda endi ozginada. Oq xotin bo'lsa, chiroyli xotin bo'lsa ko'nadimi bunaqangi yashashga? Hozir masalan odamlar bor-ku, bir xotinini dunyoparastligidan shikoyat qiladi yoki xotinim shu meni yo'limga yurmayapti, oxirat yo'liga, deydi. Ha, ko'rpangizga qarab oyoq uzatingda, oxirat yo'liga yuradigan bunderog'iga uylanish kerak uning uchun. Bitta hurliqoni olib olgandan keyin yuradimi u oxirat yo'liga siz bilan?
boshlaydi odamlarga o'xshab kiyinaman, odamlarga o'xshab yashayman, menga kim kimlar zor edi, sen meni olib xor qilding boshlaydi birinchidan. Ana shuning uchun bu yoq kerak bo'lgan odam bu yoqda hamma narsani oddiysiga rozi bo'lishi kerak, hatto xotinni ham. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima deganlar jannatdagi shu mo'minlar haqida, ular dunyodagi holatini? Ular mutanaimmat ayollarga uylanolmaydi deganlar. Bu degani ana shu hurliqolarga degani, dunyoda eng ne'matli ichida yashaydigan ayollarga uylanolmaydi. Nimaga? Chunki uylansa uni oxiratiga zarar beradi. Ana shu uchun oddiy bir ko'rimsiz kamtargina shunaqangi ayolga uylanadi deganlar. Tolibimlar ayniqsa bugungi kunda. Ilm yo'lida sizga umr yo'ldosh kerakmi? Mana johillarga o'xshab xotin tanlamang. U yog'i unday ekan, bu yog'i bunday ekan, sochi unday ekan, qoshi bunday ekan. Ha, dini to'g'ri, kamtargina, soddagina, bir kambag'algina, oiladan chiqqan, hammasiga kun ko'tarib degan ayolmi? Bo'ldi, uylaning. Yo u dunyo kursisiga o'tirsangiz boring, bilganingizdek qilib dunyo uchun uylanavering. Lekin oxirat kursisiga o'tirmoqchimisiz? Kerak emas. Ana shuning uchun ham o'shanaqangi bir qop qora sochlari patrak cho'riga uylanib yurganlar Abu Zar roziyallohu anhu. Nima uchun masalan mana Ibn Taymiya, Imom Buxoriylar uylanmagan? Kim chidaydi unaqa hayotiga uni? Bir joyda bir uyi yo'q bo'lgan, uni bir ishi yo'q. Hali bugun u yoqda, ertaga Misrda, indinga Madinada, indinga Makkada va hokazo butun dunyoda sarson sargardon bo'lib yurgan. Shuning uchun cho'risi bo'lgan ularda, uylanmagan degan bilan cho'risi bo'lgan. Zamonda cho'ri bit, mana shunaqa bitta qoravoy cho'rini olib, shu bilan yashab yurishgan. Keyin mana nima uchun bunday qilyapti Abu Zar tushuntiryaptilar. Chunki menga halilim, ya'ni Nabiy sallallohu alayhi vasallam nazar tutyaptilar. Halil mahbubim degani. Halilim menga ahd berganlar, ya'ni vasiyat qilganlarki, jahannamning qarshisida bir ko'prik bor, yo'l, ya'ni sirot ko'prigini nazar tutyaptilar. U silliq, sirpanchiq. Osonmas o'tish, ya'ni u yoqda o'tish uchun bu yoqda o'tish kerak undan. Hop, o'sha ko'prikdan o'tish uchun endi nima qilishimiz kerak? Unga yukimizga iqtidor bilan borishimiz kerak. Ya'ni o'sha ko'targancha yuk olib borish kerak. O'ziz qildek ingichka qilichdan o'tkir ko'prikni ustidan o'tishingiz kerak, tasavvur qiling. Yana ustingizda bir tonna tonna yukingiz bo'lsa, qanday o'tasiz undan? Ha, shuning uchun aytyaptilar, o'taydigan bo'lsak, bu yerdan o'tishimiz uchun yukimizga iqtidor bilan, ya'ni qudratimiz yetgancha yukni ko'tarib bu dunyodan borishimiz kerak va yig'ishtirilib borishimiz kerak. Yig'ishtirilib degani, ya'ni ana shu dunyoni sal eplab ishlatib, ana shunaqangi, ya'ni eplab siplab borib olishimiz kerak deganida. Ana shunda najot topishligimizga haqliroq bo'lamiz. Yuklar bilan borib najot topishimizdan ko'ra. Ya'ni unda qutqutib olmaymiz sirot ustidan, yuklar bilan borsak. Yana Abu Noim rivoyatida, Hilya kitobida rivoyat qiladi, Abdulloh ibn Xiroshdan. Men Abu Zar radhiyallohu anhuni Rabazada ko'rdim. Chodirda o'tirardi. Chodir qilib olgan, uyi ham yo'q qarang. U mana bu cho'ponlar chodir qilib oladi-ku. Ana shunaqangi chodirda qop qora bir chodir ekan, o'tirardi. Chodir tagida ayoli bor edi. Ayoli ham qop qora edi. Endi kimdir aytishi mumkin, qanday bular ayolni ko'ryapti hozir desa, agar cho'ri bo'lgan bo'lsa, cho'ri niqoblanmaydi. Keyin bunaqangi qop qora ayolni ko'rib, kim ham bir fitnalanardi bundan. Shuning uchun ham Umar roziyallohu anhu cho'rilarni niqob taqishiga qo'ymaganlar-ku. Chunki niqob battar fitnali qiladi ularni. U o'zi hech qanday bir ko'rimsiz fitna bo'lmaydigan bo'lsa ham, o'sha qop qora ayolni ham niqobga tiqib qo'ying. Faqat ko'zini chiqarib, u battar fitnali bo'ladi. Shuning uchun cho'rilarga niqob o'ratilmaydi. Ehtimol cho'ri bo'lgani uchun aytdik-ku, niqob o'ramagan. Xullas, u kishi bir juvoliq ustida o'tiribdi. Juvoliq degani jundan to'qilgan o'rindiq, ya'ni to'shak. U kishiga aytilganki, biz sizni bolangiz qolmaydi bu turishda. Ya'ni bu ahvolda farzand ko'rmaysiz, farzand ko'rsangiz farzandingiz ham yashamaydi deyapti. O'lib ketadi bolajaqingiz ham. U kishi aytgan ekanlar, alhamdulillahi allazi ya'khuduhum fi daril fana'i va yaddakhiruhum fi daril baqo'i. Allohga hamd bo'lsin, agar shu foniy dunyoda ularni olib qo'yadigan bo'lsa-da, boqiy dunyoda zahira qiladigan bo'lsa degan ekanlar. Ana bu gapni ko'p odamlar tushunmaydi. Kerak bo'lsa sizga bugun o'sha siz bilan birga bir yostiqqa bosh qo'ygan xotiningiz tushunmaydi ana shu gapni. Ya'ni o'lsa nima qilibdi bola?
Sen nima yaqin iymoning yo'qmi endi narigi dunyoga borasan oxiratga olloh zahri qilib turgan bo'ladi bu dunyoda yashasa olloh biladi olloh asrasin kim bo'ladi ertaga katta bo'lib hali u o'zini ham seni ham boshingga yetadigan bir balo bo'ladimi hamma shuni bilingki hamma bolasi kichkinaligida katta bo'lsa kattakon bo'ladi deb o'ylagan to'g'rimi hech kim bolasini katta bo'lsa yomon bola bo'ladi meni bolam demaydi hamma aytadi hey bu bolam katta bo'lsin hali zo'r bola bo'ladida deydi ha lekin o'sha hamma shunday deganlar bolasi ham katta bo'lib zo'r bola bo'lavermayaptimi ko'z ochib yumguncha vaqt o'tib ketadi ko'rasiz bir balo bo'lib katta bo'ladi masalan butun dunyoda musulmonlar qon qaqshatayotgan zolimlar hozir o'shalar ham bir paytlar ota onasi ularni ham ne umidlarda dunyoga keltirgan shiringina bola bo'lgan o'shalar ham bir payt ko'rdingizmi katta bo'lib nima bo'ldi ana shuning uchun nima qilibdi bola yoshligida o'lib ketsa allohga hamd aytish kerak shu yoshligida kattarmay o'sha katta bo'lib bir balo bo'lmay tinchgina o'lib oldi narigi dunyoga olloh zaxira qilib qo'ydi buni u kishini ham hozir shunaqa deb qul qilishyaptida odamlar kelib bu ahvolda sizni bolangiz qoladimi bola chaqangiz zulm qilyapsiz bolangizga deganda u kishi aytyapti alhamdulillah olloh shu dunyoda oladigan bo'lsa narigi dunyoga zaxira qiladigan bo'lsa ular aytishdiki ey abu zar ha bir mana ayol cho'ridan boshqa bironta xotin oling deyishgan u kishi aytdilarki meni kamtar qiladigan xotinga uylanganim meni ko'taradigan xotinga uylanganimdan yaxshiroq menga dedilar mana sababini tushuntiryapti nimaga o'sha boshqa xotin olmayapti chunki bu o'sha qora cho'ri aytdik o'ziga haddini bilib u ham Abu Zardan katta bir dunyolar talab qilmaydi u ham biladida chek chegarasini shu Abu Zar ham unga sabr qilib yuribdi endi u ham sabr qiladi shuning uchun ammo agar boshqa xotin olsachi u bir chiroyli xotin bo'lsa yuqorida aytilgan hurliqolardan keyin Abu Zarni ko'taradi u ko'taradi degani ya'ni dunyoda ko'taradi dunyoparast qiladi degan bu xotin bo'lsa meni hozir kamtar qilyapti degan uni olaylik buni olaylik qiladida u yaxshi xotin kelsa chiroyli xotin ya'ni ko'taradi quruq dunyosiga uni fitna qiladi shuning uchun shuni biling o'zi erkak kishi odatda dunyoparast bo'lmaydi uni dunyoparast qiladigan xotin bo'ladi hamma vaqt emas albatta lekin ko'pincha ana shuning uchun ham uylanayotgan odam qarash kerak o'zi turishidan bilinadi xotin kishi masalan bunday qarasang hozirgi zamonda ayniqsa shu zebu ziynat hamma joyida sovch qo'yganda bilasan o'zi bunday qarasang kiyimlarida ham eng shunaqangi chiroylisini kiyadigan hamma barmog'i to'la uzuk yana bir nimalar shaqir shuqur osib olgan shunaqa qilib ko'rsang ahvolini bo'ldi uylanma unaqa ayolga bunday qarasang o'zi turishidan bilinadi bir juldiroq kiyimni kiyib olgan o'zi o'tirishini ham qarasang hech qayerga bir bezak ham surmagan qo'lida bir uzugi ham yo'q o'zi kerak bo'lsa hech narsasi yo'q soddagina bo'lib turibdi ana shunda agar boshqa narsalarda ham dini to'g'ri bo'lsa shunaqasiga uylan ham bu tanlov paytida shuni bilki bu yerda ilm rol o'ynamaydi ya'ni ko'pchilik masalan ilmli ekan deydida shunaqangi xotinga uylanmoqchi bo'lsa ilm rol o'ynamaydi zuhdda shuni bil zuhd bu olloh bergan rizq va tabiat bu ilm unda rol o'ynamaydi ya'ni qancha ilmlar o'qiganlar borki butun dunyoga bot yotadi shunaqa qancha bir ilmsizlar borki hech narsani bilmaydi shu namozni o'qiydi bo'ldi shu halol harom biladi bilsa ham lekin zohid bo'ladi shuning uchun ilmga qaramadi qori ekan mutolaasi chiqqan ekan arab tilini bilar ekan befoyda allomai zamon bo'lmaydimi zuhd bu olloh bergan rizq u ehtimol oddiy bir ilmsiz ayolda ham bo'lishi mumkin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga olloh juftlar tanlaganda mana qarangda mana shu taqsimni bir tafakkur qiling o'shalarni qaysi biri alloma edi mana sofiya onamiz yahudiy bo'lgan kechagina bugun payg'ambarimiz ayol bo'ldilar juvayriya onamiz kechagina bir mushrika ayol edilar islomga kirib payg'ambarimiz ayol bo'ldilar hammalarida mana shu sifat bor ana shuning uchun Abu Zar roziyallohu anhu aytyaptilarki meni bir kamtar qiladigan xotinga uylanmog'im meni bir ko'taradigan xotinga uylanishimdan yaxshi deyaptilar ya'ni dunyodan shunaqa kattakon dimog'dor qilib qo'yadigan xotinga uylanishimdan odamlar u kishiga aytishdiki agar unaqa bo'lsa bir gilam oling unda hech bo'lmasam yumshoqroq o'tirishga mayli mana uy kerak emas ekan bola chaqa ham kerak emas ekan sizga hech narsa bitta gilamda yaxshiroq yozilib o'tirasiz desa
u kishi Allohim o'zing kechir degan ekanlar. Allohim o'zing havola qilgan narsalaringdan xohlaganingni olaver degan ekanlar. Ya'ni Allohim o'zing kechir degani o'zimiz emas, astag'firulloh deydi-ku bir odam shunaqangi bir bitta gapni gapirgandan keyin tushunmasa-da uyog'izdan o'tib yana o'shani takrorlayversa, bu yog'izdan aylanib kelib yana o'sha ma'noni takrorlayversa, ey astag'firulloh bu odam tushunmaysiz ekanda deysiz. Ana shunga o'xshab aytyaptilar, Allohim o'zing kechir deyapti. Bu odam nimaga kelib bu menga dunyoni taklif qilaveradi, hali xotin deydi, hali kelam deydi. Deb keyin Allohga aytyaptilarki, ey Allohim, o'zing havola qilgan narsalaringdan istaganingni olaver mendan deyaptilar. Ya'ni o'zing havola qilgan narsadan maqsad dunyo. Alloh insonga dunyoni havola qilgan. Shundan istaganingni olaver degani, nimani bersang ber, nimani olib qo'ysang mendan olib qo'yaver. Allohga roziliklaridan-da. Uy joyda olib qo'yadimi Alloh? Ulovini olib qo'yadimi? Xotinini oladimi? Bolasinimi? Gilamini? Rizqinimi? Nimasini Alloh olib qo'ysa ham rozi bo'lgan. Mana shu katta gap bu. Bu gapni gapirib odam agar yasholsa, ana shu gap bilan katta iymon sohibi bo'ladi. Xuz ma havvalta ma badalak. Ya'ni shu dunyodan bizga nimani havola qilgan bo'lsang, istaganingni bizdan olaver. Bunga o'xshash ma'no aslida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislarida ham kelgan. Illam yakun bika alay g'azabun fala ubali deganlar. Agar seni menga g'azabing yo'q bo'lsa, men hech narsaga parvo qilmayman. Ya'ni nimani olasan mendan, nimani berasan, menga qiziq yo'q. Sen g'azabing bo'lmasa bo'ldi, rozi bo'lsang bo'ldi degan. Endi ko'p odamlar hozir qarasangiz, bitta bolasini Alloh undan olib qo'ysa, o'lguncha Allohdan alam kelib yuradi qarasangiz. Tilida aytmasa ham, fe'lida ko'rasiz, alam kelib yuradi. Yoki Alloh undan bitta uyini olib qo'ysa, yoki Alloh undan bir moshinasini olib qo'ysa. O'lguncha alam kelib yuradi. Hammaga shikoyat qilgan, qiynalib ketdim deb, ana shu Allohdan alam kelish degani, hammaga borib shikoyat qilaverish. Keyingisi Abu Zar radhiyallohu anhuning ozuqalari endi. Abu Nuaym kitobida rivoyat qiladi Ibrohim ut-Taymiydan. Abu Zar radhiyallohu anhu u kishiga aytildi, siz ham bir yer olmaysizmi? Palon-palonchalar olib yotgandek. Ya'ni Abu Zarga o'xshagan sahobalar ular o'zlarini jihoddan, boshqadan davlat ularga chiqarib bergan yerlarni olishganda, bog'lar, uy qurishga yerlar, ekinzorlar, hokazo. Odamlar shunaqa deb, sizda ham nasibangiz bor Baytul Moldan oling deyishyapti. U kishi aytgan ekanlar, nima qilaman men keyin amir bo'lib olib deganlar. Ya'ni bir yerda olgandan keyin o'sha yerga amirda inson. Menga har kun bir ichimlik suvi yoki sut va har haftada bir qofis bug'doy, qofis bir kichkina qop ya'ni hozirgi zamonda 16 kilo bo'lar ekan. 16 kilo qop, 16 kilogrammlik bitta qop ya'ni bir haftaga bitta shunaqangi bir qop bug'doy yetadi deganlar. Ya'ni menga o'sha bir joyga borib yerda olib amir bo'lib uyda yurgandan ko'ra kuniga ichadigan suvim yoki sutim bo'lsa va bir haftadagi yetadigan qilib olingan 18 kilo yoki 16 kilo dedik bug'doyim bo'lsa bo'ldi deganlar. Yana Abu Zar radhiyallohu anhudan u kishi aytgan ekanlar, mening Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonidagi ozuqam bir so edi. Ya'ni 4 hovuch bo'ladi bir so. Bu bug'doy, arpa shunga o'xshagan don-dunlar o'lchov birligi ya'ni. Men Alloh azizaligi yo'l qilinimga qadar ana shundan ziyoda qilmayman degan ekanlar. Kuniga bir soat ishlatganda xullas. Yuqorida 16 kilo bir haftaga deyildi-ku, o'shanga yaqindi bu ham. Chunki taxminan 2 kilodan ziyodroq bo'ladi bir soat. Tabiiyki 7 kunda endi o'sha 15 kilo yoki 16 kilogram bo'ladi bug'doy. Uni olib non qilib yeydi bo'ldi, boshqa narsa yo'q. Suv yoki sut bilan. Keyingisi Abu Dardo radhiyallohu anhuning zuhdlari. Taboroniy Abu Dardo radhiyallohu anhudan rivoyat qiladilar. Men Nabiy sallallohu alayhi vasallamga risolat kelishdan oldin tojir edim. Payg'ambarimiz jo'natilingach men tijorat bilan ibodatni jamlamoqchi bo'ldim, hech to'g'ri kelmadi dedilar. Keyin tijoratni tark qildimda ibodatga yuzlandi. Ko'rasizmi? Hali hech kim harom tijorat demayapti bu yerda. Tabiiy sahobalar halol tijorat qiladi. Lekin dunyo bilan oxirat jamla bo'lmaydi. Hali odamlarga aytding, ey taqsir ikki qanot bilan uchadi qush ham.
har bir taraf bo'lmaslik kerak. Faqat dunyoga ham va oxiratga ham berilib ketaverish ham yaxshi emas. Alloh Qur'onda ham aytgan, "Vala tansa nasibaka minad dunya." Dunyoda nasibingni unutma degan-ku, degan gaplarni olib keladi. Lekin o'sha odamlar o'zi bunday qaramaydiki hayotiga. Men xo'p, o'sha ikki qanotni teng ishlatyapmanmi? Dunyoda nasibingni unutma degan. Men bo'lsa oxiratda nasibamni unutib olyapman-ku. Degan o'lchovni bilmaydi ana shular. Aslida ikkalasini teng qilish ham imkonsiz ekan. Zarar bo'lsa, dunyoyizga zarar bo'lsin, oxiratingizga emas. Shuning uchun ham aytyaptilar, qarang, Abu Dardo, tijorat bilan ibodatni jamlayman desam hech to'g'ri bo'lmadi, deydi. Nima qildim oxiri? Tijorat tark qildim, ibodatga yuzlandim, deydi. Endi kimdir aytadi, ha, o'sha tijorat ham ibodat emasmi, deydi. Ibodat. Lekin undan afzal ibodatlar bo'lishligi mumkin. O'sha tijoratingizdan sizga misol aytaman. Bugun borib, masalan, kartochka sotsangiz tijoratmi? Tijorat. Tilla sotsangizchi? Bu ham tijorat. Qaysi yaxshiroq tijorat? Kartochka sotib yurganmi, tilla sotib biznes qilishmi? Tabiiyki, tilla sotib biznes qilish afzalroq deysiz, kartochka sotib biznes qilishdan. Ha, shunga o'xshaydi-da, ha, tijorat ham ibodat, to'g'ri. Lekin ibodatdan bundan yaxshiroq ibodatlar ham bor. U tijorat ibodatingiz kartochka sotib yurish bo'lsa, shunday ibodatlar borki, tilla sotishga teng u. Ana shundan chalg'itishni istamaganlar, shuning uchun tijorat tarif qilindi, deyapti. Va ibodatga yuzlandi. Yana shunga bir misol Abu Dardoning zuhdiga Abu Noyim Hilya kitobida rivoyat qilinadi. U kishi aytgan ekanlar, Abu Dardo, ya'ni Abu Dardoning joni qo'lda bo'lgan zotga qasamki, agar mening shu masjidni eshigini oldida do'konim bo'lsa ham, biror namoz menga xato ketmasa ham, har kun unda 40 dinor foyda ko'rsam ham va o'sha 40 dinorning hammasini Alloh yo'lida sadaqa qilsam ham, menga ana shunaqangi bitta do'kon bo'lishini meni suyuntirmasdi, degan ekanlar. Ya'ni tasavvur qiling, shunaqa bitta do'koningiz bor, masjidni eshigini oldida. Biror namoz sizga xato ketmaydi. Ya'ni Allohu akbar deb azon aytganda yugurib kirasiz, qaytib chiqasiz. Shunday eshigini oldida. Yana tijorat zo'r bo'lyapti. Kuniga 40 dinor foyda qilyapsiz. Namoz ham joyida bo'lyapti mana. Alloh akbar deganda kirasiz, chiqasiz, bu yoqdan dunyo ham ketyapti. 40 dinor kuniga, 40 dinor 40 tilla tanga degani. 4 grammdan bo'lsa hisoblangin qancha pul. Ana shuncha foyda qilyapsiz. Keyin endi shularni hammasini Alloh yo'liga ishlatyapsiz, tasavvur qiling. Shularni hammasini sadaqa qilyapsiz Alloh yo'liga. Ibodatmi bu? Hozir yuqorida aytganimdek, ibodat. Tijorat ibodat, shuncha pulni topib Allohning yo'liga ishlatish ibodat. Bo'ladi, nima kerak yana? Abu Dardo aytyapti, ana shu ham menga hech ham suyuklik emas, deyapti. Endi ayting, u masjiddan 40 km nari yoqda bo'lsa tijoratingiz. Namozlarga chiqmaysiz shu tijoratingizda, deb. Topgan pulingizni yana hech sarf qilganingizni ham bilmaysiz, faqat shu dunyoyingizga ishlatasiz. Shu bilan yotasiz, shu bilan turasiz, o'rlashib qolgansiz. Endi kelib siz aytasiz, bu ham ibodat deb menga. Shu ham ibodat deya olasizmi endi? Shu sizni endi ovuntira oladimi? Shuncha ibodatdan, mashg'ulligingizdan. O'rniga o'tadi deb o'ylaysizmi shuni? Abu Dardo aytyaptiki, masjid oldida bo'lsa ham shuncha foydasini hammasini Alloh yo'liga sarflasam ham menga kerak emas shunaqangi tijorat deganlar. Odamlar ham ajablangan, ya Abu Dardo, buni nimasini yomon ko'rasiz, degan. Hozirgi odamlar aytganda, senga hech narsa yoqmas ekanda, deydi-ku. U kishi aytgan ekanlar, shiddatal hisob. Chunki hisob og'ir baribir, degan ekanlar. Hisobi shiddatlik. Ha, inson haloldan topib, halolga sarflagan taqdirda ham hisob beradi. Endi o'z haloldan topdimi? Halolga sarfladimi? Uni hisobi qanaqa bo'ladi? Ana shuning uchun shunda men istamayman, degan ekanlar. Yana Abu Noim rivoyatda keladi. Meni hech ham quvontirmaydi, dedilar Abu Dardo. Men masjid eshiklaridan bir eshikni bo'sahasida meni bir do'konim bo'lsa, o'sha yerda o'tirib savdo sotiq qilsam, kuniga 30 dinor foyda qilsam, shunday namozga ham hozir bo'lsam, hamma namozga masjidda, meni bu hech ham quvontirmaydi, degan ekanlar. Men aytmayman, Alloh bayni halol qilmagan, Alloh riboni harom qilmagan deb. Ya'ni hozirgi odamlar senga harommi deydi-ku birdaniga, bir narsani tushunmaydi. Alloh oyatda aytgandek, famaliha ula ilqom la yakadun yafqahuna hadisa
Nima bo'lganki bu odamlarga bir gap to'g'ri tushunday demaydi, to'g'ri qabul qilay demaydi. Bir narsa desangiz birdan harommi deydi. Abu Dardo ham shuni oldindan aytyaptilarda, men sizlarga bay qilish halol emas yoki ribo qilish harom emas deyotganim yo'q. Lekin men Alloh aytgan mana bulardan bo'lishni istayapman. La tulhihim tijaratu va la bay'un an zikrillah. Alloh shularni mana rijalun deb keltirganki Nur surasida. Shunday bir rijollar borki degan. Ularni na tijorat, na savdo sotiq Allohning zikridan chalg'itmaydi degan. Kimdir aytadi. Xo'p, o'sha tijorat qilib ham Allohni zikr qilib o'tirsak bo'ladi-ku. Subhanalloh, subhanalloh deb tijorat qilib. Allohni zikri subhanallohmi faqat? Ha, unda oson ekanda. Allohni zikridan sizni o'sha tijorat, savdo sotiq chalg'itishini bitta misolini aytaymiz sizga. Namozingizda ham tijoratni kara-kara qilib o'tirasiz. Uni bunga ursam, buni bunga ursam, nechi pul bo'ladi, qancha qoladi, kimga sotaman, kimdan olaman? Siz tamom chalg'itdingiz Allohni zikridan. Quruq subhanalloh bilan Allohni zikri ado bo'lganda qaraydi. Ana shuning uchun ham Allohni zikridan chalg'imaydiganlardan bo'lishni istayapman men deganlar. Tabiiyki odam tijoratdan keyin chalg'iydi Allohni zikridan. Yana Abu Noim Hilya kitobida rivoyat qiladilar Xolid ibn Hudayr al-Aslamiydan. U kishi Abu Dardoning oldilariga kirsalar, u kishining tagida tiri yoki jundan bo'lgan bir to'shak bor ekan. Ustlarida jundan bo'lgan yoki teridan bo'lgan kiyim bor. Og'irib yotibdilar. Ya'ni kasal. Va terlab ketganlar yana. Shunda aytdilarki, "Laushitu kasaytu firoshaka biwariqin va kisa'in mur'iza mimma yab'asu bihi amirul mu'minin." Agar men xohlasam sizni to'shagingizni variq bilan va ichkining yumshoq tuklari bilan to'shab beraman. Amirul mu'minin jo'natgan narsalardan. Ya'ni mana qog'ozlar yoki yumshoq ichkilarning nimalaridan, junlaridan bo'lgan terilardan qilib beraman istasangiz deyapti-da to'shagini. Abu Dardoga aytyapti ya'ni buni. U kishi aytdilarki, bizni bir diyorimiz bor. Biz o'shanga ketyapmiz. Va o'sha uchun amal qilyapmiz deganlar. Bu dunyo uchun emas ya'ni, oxirat uchun. Ya'ni Hasan ibn Atiya rivoyat qiladilar. Abu Dardo radhiyallohu anhu ashoblari u kishinikiga mehmonga kelishdi. U kishi ularni mehmon qildilar. Ularni ba'zilari jundan bo'lgan yoki teridan bo'lgan to'shak ustida uxladi. Ba'zilari shundayligicha o'zining kiyimida uxladi. Hech qanday to'shagan to'shab bermadi ya'ni. Boriga o'sha bitta jundan bo'lgan to'shagini to'shab bergan. Yetgancha yo'g'iga hech narsa to'shab ham bermagan, o'zini kiyimida girda uxlashdi. Erta tong bo'lgandan keyin Abu Dardo ularni oldiga keldilar va ulardan shuni sezdilar. Ya'ni ozroq ular bir alami kelgandek bo'lganda, mehmonga ham shunaqa qilam odam. Bitta to'shagan to'shab bermaydi, girda yotibdi mehmonlar. Shunda u kishi aytganlar, bizda bir diyorimiz bor, biz o'shanga jamlayapmiz deganlar. Va o'shanga qaytamiz. Mana xafa bo'lsa bo'lsin. Odamlar sizga yordam berolmaydi ertaga oxirat uchun biling. Bugun nimaiki odamlar ana shu dunyoga botgan bo'lsa, ana shu odamlar nima deydigandan botgan dunyoga. Masalan, uyda bir 20 tacha ko'rpacha turish kerak ekan. Nimaga desa, "Ha, mehmon kelsa nima deydi?" deydi. Deversan senga nima? O'sha mehmonlarning ertaga Alloh taolda senga foyda bera oladimi? O'sha mehmonlarning ertaga senga ozroq ajrdan beradimi? O'sha mehmonlar senga ertaga ozroq gunohingdan oladimi mezonda? Yo'q. Bilganini gapirsin shuning uchun. Mana shunaqamiz biz. Nima deysiz? Yashashimiz shunaqa o'zi. Rozi bo'lsangiz bizga mehmonga keling, bo'lmasam kelmang. Mana shunaqa deyish kerak. Kimdir ana shunaqa qilib mahalla kuy nima deydi deb to'y qiladi. Mahalla kuy nima deydi deb uy quladi. Senga kim yordam beradi Alloh taolada o'sha mahalladagilar? Nima yordam bera oladi? Hech kim o'sha narsa yordam bera olmaydi. Ana shuning uchun ham mana mana mehmonlarda ham sezyaptilar, qovog'in solib o'tirishibdi, mehmonga bir ko'rpa ham to'shib bermadi deb. Abu Dardo shuncha aytganlar, axir bizni bir diyorimiz bor, biz o'shanga jamlayapmiz, o'shanga ketamiz deganlar. Yana Imom Ahmad rivoyatida Muhammad ibn Ka'bdan keladi. Bir kishilar Abu Dardo radhiyallohu anhu ki mehmonga keldilar.
u kecha sovuq kecha ekan, qarang. Ularga issiq bir taom jo'natdilar. Ularga bir yopinchiqlar jo'natmadilar lekin. Yo'qda chunki qayerdan jo'natadi. Shunda ba'zilar aytgan ekanki, ha bizga bir ovqat jo'natdi. Lekin bu sovuq bilan bizga hech bir foydali narsa jo'natmadi-da. Ya'ni ovqat issiq ovqat jo'natgani bilan sovuqdan bir uran yotadigan to'shak jo'natmagandan keyin nima foydasi bor issiq ovqatda deyishyapti-da, sovuq bilan bizga foyda qilmadi degani. Shu issiq ovqat foyda qilmadi bizga sovuq bilan deyishmoqchi. Shuning uchun o'sha bemorlar bir aytgan ekanki, men buni qo'yib qo'ymayman degan. Men u kishiga buni bayon qilaman degan ekan. Ya'ni gapiraman deganda, qanaqasi siz mehmonga ham bermaysizmi shunaqa narsa deb gapiraman deyapti bittasi mehmonlarni. Endi nariga bir andishali odam bo'lgan ekan, qo'ying degan. Ammo bu odam qo'ymadi deyapti. Keldi Abu Dardo oldiga. Subhanalloh, odamlar ana shunaqa holatda shu uzr berishni bilmaydi ekan ostidan. Shunaqadir o'zi, bori shudir endi, menga bir qizg'angandan qilmaydi-ku buni. Deb bir uzr berishni bilmaydi. Yo gapiraman deydi yoki orqangizdan gapiradi. Yo o'zizga gapiradi, bir nimaroq taqvodorroq odam bo'lsa g'ibat qilmaydi-da, o'zizga gapiradi. Bir odam unchalik emas-da endi deydi. Yoki bor orqangizdan gapiradi. Ketgandan keyin bir-biriga gapiradi. Bu narsani ko'rganmiz hayotimizda. Shunday bir oldiga shunday bor narsangizni olib chiqib qo'ysangiz, keyin chiqib gapirib yuradi. Mehmon oldiga ham shuni qo'yadimi? Bir tuzuk quruq narsa ham qilmadi deb gapiradi. Mana bu odamga o'zi husnizon yo'qligidan-da. Ham bori shudir uyda, anaqa bo'lsa bir qizg'anmas-ku degan narsani bilmaydi. Xullas kelib mana shu odam gapirgan ekan oxir Abu Dardoga. Eshigini oldida turgan. U kishi uyda o'tiribdi Abu Dardo. Qarasa Abu Dardoni xotinining ustida shunaqangi bir kiyim borki uni gapir bo'lmaydi deyapti. Ya'ni hani yirtiq, yamoq, kirchir bir nimani kiyib olganda Abu Dardoni xotini. Hech bir kiyim deydigan narsa emas u xotinining ustidagi narsa. Bu birinchidan o'zi boshqa narsa yo'qligidan Abu Dardoda. Shuning uchun xotini o'zi mana shunaqa ahvolda o'tirdi. Bo'lsa xotinini shunaqa qilib yirtiq, yamoqni kirchirni kiygizib qo'yamiz. İkincidən bu indi baribir xotinning ham zohidligidan. Ayniqsa mana ko'cha kuyda yurganda, beginaga ko'ringanda, ayol kishi mana shunaqa kiyinish kerak aslida, yirtiq, yamoq, kir, chir. Ana shunda hech qaysi erkak tamoq qilmaydi unga. Bugun bir ayollar bor-ku masalan, faxrlanib gapiradi. Men ko'chada yursam erkaklar ko'zini uzolmay qolaman mendan deydi. Qayerda bir erkak bo'lsa, menga birdaniga sovchi qo'ya boshlaydi deydi. Endi shu sharafmi endi? Shu gapiriladigan, maqtanadigan narsami? Bu degani ayolda demak qandaydir ko'rinishda bir fitna bor. Hamma erkak unga qarab qolayotgan bo'lsa yoki hamma sovchi bo'lib qolsa orqasidan yugurib, bir balosi bor degani. Agar bir kampirga o'xshab yursa, ana shunaqangi bir yirtiq yamoqni kiyib, kirchimol bo'lib kim qaraydi unga? Ana shuning uchun ham Abu Zardi, Abu Dardoni xotinini shunaqangi bir kiyimda o'tiribdiki deyapti, gapir bo'lmaydi. Kiyim demaydi uni ustiga qaragan odam deyapti. Keyin o'zi shuni ko'rgan zahoti haligi odam qaytib ketgan ekan qarang mehmon. Abu Dardoga gapiraman deb kelyotdi-yu. Qaytib ketdi. Va aytgan ekanki, biz tunaganimizdan boshqacha ko'rinishda tunamadingiz deb ko'ryapman men sizni ham degan ekan. Ya'ni men sizga gapirmoqchi bo'lib kelyotdim, bizga bermadingiz bir yopinchig'am deb. Qarasam ko'ryapmanki, bizdan farqingiz yo'q ekan o'zingizda ham yotgan paytingizda deyapti-da. Bizdan boshqacha ko'rinishda tunamabsiz o'zingizdan. O'zingizni borini bergan ekansiz deyapti, ya'ni. Keyin Abu Dardo mana uzrlarini aytgan. Bizni bir diyorimiz bor. Biz o'shanga ko'chamiz. To'shaklarimizni o'sha yerga olib qo'yganmiz. Yopinchiqlarimizni ham o'sha yerga olib chiqib qo'yganmiz deganlar. Ya'ni jannatni nazarda tutyaptilar. Agar sen biznikida boshqa bir narsani topganing deydi, uni senga jo'natgan bo'lardik degan ekan. Ya'ni yo'q, shuning uchun bermadik. Bo'lganda jo'natardik senga. Bizning qarshimizda bir davon bor. U juda ham chiqilishi qiyin bo'lgan davon. Ana unda yukini yengil qilgan kishi yukini og'ir qilgandan yaxshidir. Menga senga aytayotgan gaplarimni endi tushundingmi deganlar. Hay odam ha degan ekan. Ya'ni oldimizda bir davon bor, uki mana jahannam davonidan o'tish kerak. Jannatga kiriladi ana shunda. Dovon tepalik. Alloh Qur'onda aytganki, "Faraqta hamal aqoba."
bu odamzod aqobadan o'tmadi, ana shu dovondan degan. Inson jannatga kirish uchun, jahannamdan chiqish uchun dovon, ana shu dovon qiyinchilikdan o'tish kerak. Ana shu dovondan o'tish uchun nima qilinadi? Yuk yengil bo'lish kerak. Tonna tonna yukni olib toqqa chiqib bo'lami? Yo'q. Yukni yengil qilish kerak. Ana unda yukni yengil qilgan odam yukni og'ir qilgandan oson deganlar. Shuning uchun nima aytamizki, ko'pchilik tush ko'rdim, tushimda toqqa chiqyapman ekan, chiqolmay qiynalib yotibman ekan, dumalab ketyapman ekan deb yotadi-ku. Ana shu nima degani? Bu o'sha dovondan o'tishda yuking og'ir, yukingni yengillat degani. Bo'lmasam qiynalasan, dumalaysan ana shunaqa. Tushundingmi deyaptilar. Biz ham hozir shuni aytamiz odamlarga, tushundingizmi? Nima qilish kerakligini tushundingiz. Endi shuni qiling. Endi u kishi bilan Umar roziyallohu anhu o'rtasida bo'lgan voqea keladi. Umar roziyallohu anhu Abu Dardoni oldiga kirdilar. Eshikni itarsalar, eshikda qulf ham yo'q ekan. Ya'ni bu qachon bo'lyapti yana? Abu Dardo Shomning hokimi bo'lgan vaqt. Hozirgi Suriya, Yordaniya mintaqalari bor-ku, ana shu yerlarda hokimi bo'lganlar. Nimaniki kiryapti Abu Dardoni uyiga, qo'riqchini qo'ying, eshikni qulfi yo'q hatto. Bunday itarsa ochilib ketyapti eshik. Kirsa qop qorong'i uy. Chiroq yo'q. Paypaslab, paypaslab bir narsaga qo'li tegdi Umarni. Qarasa yostiq ekan u. Yostiq ham nimadan ekan desang, yostiq barzai ekan. Ya'ni egarda tagiga qo'yiladigan narsa bo'ladi-ku. Hayvon ustida egar uni hayvonning belini yilantirib olmaslik uchun qo'yiladi. O'sha egar do'ringda xullas yostiq o'sha. Yana paypaslab ko'rsa, to'shagi nima ekan Abu Dardoni deb, to'shagi tuproq ekan, deyapti. Tuproq to'shab olgan tagiga. Yana paypaslab ko'rsa, yopinchig'i nima ekan deb, yuvib qabr kiyim ekan, deyapti. Shom o'lkasi sovuq o'lka bilamiz. Umar shunda aytgan ekan, ha, Alloh rahm qilsin seni. Ammo men senga keyin qilmadimmi dunyoni degan. Ya'ni senga oyligingni jo'natyapman-ku deganlarda. A senga palonday qilmadimmi deb qilgan ishlarini gapirdilar umar. Bu minnat uchun emas, nega bunchalik o'zingga qaramaysan deganlarda. Abu Dardo kishiga aytgan ekanki, axir siz eslamaysizmi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizga bir hadisda aytganlar, o'shani eslaysizmi? Qaysi hadis edi umar? U kishi aytganlarki, Rasululloh aytganlar, "Liyakun balagu ahadikum min ad-dunya kazadir rakib." Birlaringni dunyodan nasibasi ulov mingan kishining ozuqasidek bo'lsin deganlar. Ya'ni musofirda ozuqasidek. Musofir qancha ozuqa oladi? Men hozir aytganimizda shu egarda yastiq qiladida, shu bitta to'shanchig'iga o'ranib yotadi, ertalab turib, ya'ni yo'lda davom etaveradi. Musofir mana shunaqa ketadi-ku yo'lda. Ana shu uchun shunaqa ketyapmiz biz deganlarda. Musofirda ozuqasi kabi dunyomiz, nasibamiz. Keyin Umar ha, eslayman dedilarda, keyin Abu Dardo aytdilarki, biz Rasulullohdan keyin nimalar qildik endi ey Umar? Deb ikkalalari tinimsiz yig'lagan ekanlar o'tirib keyin Abu Dardo bilan Umar. Endi mana Muoz ibn Afro